Uyi yo'qqa uyini bo'lib bergan sahobalar. Kim hozir 8 sot uyim bor ekan, keling xomshetdan 2 sotiy oling sizga. Menga zaril ba'zi 2 sotiyni kim berib yuboralyapti? Kim? O'sha ig'risib, jim bosib, chirib rasvo chiqib yotsa yotadiki, bermaydi 2 sotiyni. O'laman deydi. Na bir mahallada bir qarich qo'shib olsa kayf qiladi. Shu bir qarich qo'shgani uchun xursand, bugun shu ko'ylaklar tugmasini yechib olib, achchiqini osh yeb o'tiradi, desa shu apalfikani bir qarich jildirib oldim deydi. Ko'rasan qiyomat kunida shu ko'chani qo'shib olganlar. Nima bo'ladi holing hali sanda? Tavbeni qil shunaqalar. Hozir ham kech emas. Buzdirib olib kiring ichkariga devorni. Buzdiring. Boring hokimiyatga, kadastrni ko'rsating. Necha sotik maniki deng, o'lchating, metrlating, ostichasini bering mahallaga.